Aytishlaricha, kishi qabristonga borib, qabr tepasida Yosin surasini o'qisa, savobi nihoyatda katta bo'larmish. Agar Yosin surasini uyda o'qisa-chi, uning ham savobi o'sha darajada yetib boradimi? Yosin surasini o'tkarlarga atab o'qish, ya'niki vafot etganlarga o'qish ma'nosidagi hadisi sharif payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan. U zoti va barakat marhamat qilib aytadilarki, iqra'u ala mautakum yasin. O'liklaringizga yosinni qiroat qilinglar, deydilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ulamolarimiz bu hadisni ma'nosini turlicha ta'vil qilishgan, sharh qilishgan, lekin ko'pchiliklar mana shu o'lib ketgan odamlarga atab Yosin surasini o'qisa, savobini bag'ishlasa yaxshi bo'ladi degan ma'noni aytishgan. Qabristonda o'qib savobini bag'ishlasa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Shu bilan birga Taborak surasini o'qish to'g'risida ham ulamolar ittifoq qilishgan. Bu suraning fazli haqida ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan hadisi sharif vorid bo'lgan. Bu hadisni ma'nosi shuki, bir kishi kechasi safarda ketayotib, dam olish uchun, uxlash uchun bir joyga kapa quribdi. O'sha kapasini ichida yotsa, yotgan joyda yerni ostidan qulog'iga kimdir Taborak surasini o'qiyotganligini ovozi kiribdi. Hayron bo'lib tong ottirib qarasa, kechasida bilmasdan bir qabrning ustiga kapa qurib olganligini o'zi tushunib yetibdi. Keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning huzurlariga borib, bo'lib o'tgan voqeani aytgan ekan, payg'ambarimiz to'g'ri u sura, ya'ni Taborak surasi munjiyatun deganlar, najot beruvchi sura. Mana shu hadis sharifning ma'nosiga qarab, mana qabristonda Qur'on o'qiganda Taborakni, Taborak surasini o'qish ham odat tusiga kirib qolgan. Ayniqsa mayyitni yangi dafn qilingan paytida, qabrini tekislayotgan paytida bizning yurtlarimizda mana shu surani o'qish odat tusiga kirib qolgan. Ba'zi bir arab yurtlarida, xususan Libiyada bizda mana shu Taborakni o'qishni o'rniga ularda Yasin surasini o'qiladi. Shuningdek, qabristonga ziyoratga borganda Ixlos surasini, Qurhuvallohat surasini ham o'qish, Baqara surasining oxirgi oyatlarini o'qish va shunga o'xshash ba'zi bir ko'rsatmalar bor. Albatta, Yasin, Taborak yoki Ixlos yoki boshqa suralarni o'qib, uyida turib o'qib savobini bag'ishlasa ham yetaveradi. Yoki boshqa joyda turib o'qib, orqasidan o'likni haqiga duo qilsa, Qur'on qiroatidan keyingi duo maqbul degan va'daga binoan bu juda ham yaxshi xayr barakani, o'liklarga savobini yetib borishini omili bo'lishi mumkin. Lekin qabristonga borib o'qishda o'sha qiroatni savobini bag'ishlash bilan birga ziyorat ma'nosi ham yuzaga chiqadi. Qabrlarni ziyorat qilish demak buyurilgan narsa, savobli narsa. O'sha ziyoratdan ziyorat qiluvchini o'zi ham ibrat olishi bor. Buni avvalgi suhbatlarimizda ham aytib o'tdik. Mana farq shu bo'lishi mumkin xolos. Lekin qayerda bo'lsa ham o'qib savobini bag'ishlasa savob yetaveradi. Ammo qabristonga alohida niyat qilib borishda ziyoratning savobi ham qo'shiladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi iymon islomda sobit qadam qilsin, o'zini hidoyatidan ayirmasin, doimo tinch omon yurishimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.